Rahmonov Farhodbek Nasriddin o'g'li 1996 yilda Andijon viloyatining Andijon tumanida tug'ilgan. Rahmonov Farhod 2018 yilda Turkiyaga mavsumiy ishlar bilan shug'ullanish uchun borib, bu yerda Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufar va boshqa xalqaro terroristik tashkilotlarning targ'ibotchilari ta'siriga tushgan. 2019 yilda Turkiya davlatidan Suriyaga o'tib, bu joydagi Tavhid va Jihod katibasi terroristik tashkiloti safiga qo'shilgan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Farhod Rahmonovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155-moddasi 1-qismi, 155 prim 2-moddasi 1-qismi va 244 prim 2-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zining radikal diniy ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.